Hozirgi yoshlar ayniqsa besabr, hamma narsa bo'lishi kerak va birdaniga bo'lishi kerak. Unaqa bo'lmaydi, ukalar, unaqa bo'lmaydi. Sizlarni ko'zingizlarda katta biznesmen katta pul topyapti, palonchi bir sportsmen katta chempion bo'ldi, palonchi odam katta obro'ga ega bo'ldi, birdaniga bo'lmagan. Yusuf alayhissalom qissasi 22 yildan keyin sajda qildi otasi, onasi va 11 aka ukasi. 22 yil payg'ambarga 22 yil kerak bo'ldi o'sha maqomga yetish uchun. Yo biz shoshib ketamizda. Taqvo qiling, sabr qiling, sizni mukofotingiz yo'q bo'lib ketmaydi. Siz taqvo qilasiz 1 yil, 2 yil, sabr qilasiz 3 yil, 4 yil. Keyin nima bo'ladi? Siz kutgan narsani bera olmasa yoki ko'p ham tezroq kelmayotgan bo'lsa haligi narsa, nima qilasiz? Shoshib ketasizda, jazabaga tushasizda, norozi bo'lasizda, shuncha sabr qildim, shuncha taqvo qildim, shuncha duo qildim, ijobat qilmadi deb shoshib ketasiz. Yustajabu li ahadikum ma lam yasta'jil degan Rasululloh. Shoshilmasanglarla duolar ijobat bo'ladi. Sizlarda bittalarda duolar ijobat bo'ladi, shoshilmasa bo'ldi. Qana qilib shoshiladi yo Rasululloh desa, bir banda aytadi.